Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Jizzax viloyati Baxmal tumani O'sma tuman qo'y bozori. Kun sanasi 20 aprel 2025 yil. Yakshanba ro'zi. Kanalga obuna qo'yamiz, do'stlar. Videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Reklama xizmatlarimizdan bor, do'stlar. 99 791 96 38 raqamiga telefon qilaveradi, do'stlar. Hurmatli obunachilar, O'sma bozoridan 100 metrlar pastga tushganda mana bu yerda buyuk burilishda yangi qurilishlar do'koni ochilgan, do'stlar. Mana, oldi ko'rinishi. Kafel deysizmi, har xil turdagi qurilish mollari sotiladi. O'sma bozori bo'yicha eng arzon magazinlardan bittasi. Instrumentlar deysizlarmi? Xohlagan turdagi tovarlaringizni topishlaringiz mumkin bo'ladi. Santexnika buyumlari hammasi bor. Bemalol kelaverasiz. Pastga nomerni qo'yib qo'yganmiz. Shu nomerga telefon qilib adresini aniq olishlaringiz mumkin. Ha, xolos. Nechi puldan so'rayapti, aka? Bularni 13 ta so'ra. Bir joyda 13 dan so'rayapti ekan, do'stlar. Bo'lmadi hammasi. Aytilishi qancha bo'lyapti? 15 dan deyapti ekan. G'unojin hammasi. Semiz, boqma g'unojinlar. Videoni oxirigacha ko'ramiz, do'stlar. Nechi puldan so'rayapti, aka? 32. Ikkalasini 32 so'rayapti ekan. Nechi tug'an bular? Tug'magan. Tug'maganmi? Tug'magan sigirlar ekan. 32 so'rayapti ekan. Nechi pulga bordi bu? Nechi pul so'rayapti deyman? Nechi pul so'rayapsizlar? 11 million 300. 11 million 300 ga so'rayapti ekan. Ha. Bakalım. Nechi pul so'rayapti? Million so'm so'rayapti. Oqmen mol bilan 8,5 dan Zayir. Ozroq bor, aka. Qo'sh ozroq qo'y. Aka, kartak bor. So'rayapti. Nechi puldan so'rayapti ularni? 98 ga 96 qildi. 98 ga 96 so'rayapti ekan. Mazmun 9,5 9,5 million so'm so'rayapti. Munozim. Yaxshi, munozim. Sonaga bor. Qanchadan so'rayapti? 22 ham so'raydi, общий hammasi. Uchalasini bir joyda 22,5 million so'm so'rayapti ekan. Ne so'rayapti? 69 so'raydi. 6 million 900 so'rayapti. Chekkalarga. Munozim hammasi. Nechi pul ekan? 79 7 million 900 so'rayapti ekan. Ha. Qaysi kanal, aka? Baxmal tuvi. 9 million 200 so'rayapti ekan, do'stlar. Ham munozim, do'stlar. Like bosib, kanalga obuna qo'yamiz, do'stlar. Obuna bo'lmagan bo'lsalaringiz, подписаться degan tugmachasi. Hozir o'tiramiz. Bitta bosib qo'ysak, obuna bo'lamiz. 81 qilyapti, 81. 81 8 million 100 so'rayapti ekan, bunisi 8 million 200 so'rayapti. Ko'rma bu. Ong, ularga zo'r mol. Nechi puldan qilyapti? 6,5 million so'm so'rayapti. Rahmat. Bunda nechi pul so'rayapti? Qoranichi? 7,5 ga 79 so'rayapti. Munajimlar. Ha, bo'ylar. Shu atrof. Nechi pulga so'rayapti? 72. 72. 7 million 200 so'rayapti ekan. Bu ham munajim. Ikkalasi bir joyda so'rayapti. Buni ikkovi nima? Nechi? 13. Ikkalasi bir joyda 13 million so'rayapti. Ajoyib. Munajimlar do'stlar. Bu qancha so'rayapti o'zini? Nima? Kam bor ekan. 6,5 kam. 6,5 kam bor. Munajim. Nechi pul so'rayapti? 6 million qilyapti. 6 million so'rayapti. Berayman 6 million bo'lsa tavakkal. Berasizmi? Bo'pti, bering Bir joyda 6 million pul so'rayapti. Buni qancha so'rayapti aka? 8 48. 8 mi? 4 million 800 so'rayapti. Ya munajim. Kechki 700 ustiga qo'yib berdi. Egasiga zakalat berib qo'y dedi. Nechi pul qilyapti aka? Zakalat berib qo'yganlik, to'miz 200 savdo qilyapti. Aka nechi pul so'rayapti? 71. 71. 7 million 100 so'rayapti. Munajim. To'g'rimi to'g'ri qanaqa qilamiz? Ikkovimiz bir chiroyli. Vozmaq sirmi bu? Sizga emas, menga emas, 50 qo'shdim. 250. Hammasi ketib qoladi shu Nechi pul ekan? 8 million 250. 8 million 250 so'rayapti. Sir sigir ekan, sog'iladigan. Nechi pul so'rayapti sigirdan? 10,5. 10,5 million so'm so'rayapti ekan. Bo'g'ozma qisirmi bu? Sir sigir ekan. Nechi pul qilyapti? Nima deysiz? Nima deysiz? 18. Bozor qancha so'rayapti? Bozor ko'rgan 18 million so'm deyapti ekan aka. Rozimisiz, rozimisiz? Kerak emas, emas. Bo'ldi, roziman. Hayda, yusufiga chiqadi. Nechi pul ketdi? 91. 91 ga ketdi do'stlar. Nechi tug'an ekan? 2 tug'an. 2 tug'an sigir ekan. 91 ga ketdi. Nechi pul qilyapti deyman? 10,5. Nechi tug'an? Nechi tug'an deyman? 4 chiqqan. 4 marta tuqqan ekan do'stlar. Suti bormi yo'qmi? Suti bormi yo'qmi? Suti. Yo'q. Yo'q sigir ekan do'stlar. Endi tuqqan bo'ladi chiqsa. Ha? Chiqsa sut bo'ladi, chiqsa deyman. Qachon tug'adi bu? 9 oylarda tug'adi. 9 oylarda tug'adi ekan do'stlar. Ana sigir holatlari do'stlar. Birinchi bolasi o'xshaydi do'stlar. Novosimi aka? Unadingmi? Birinchi bolami? Nechi pul so'rayapti? 14. 14 million so'm so'rayapti ekan. Suti qancha ekan aka? 5 litrga bordi. 5 litr atrofida suti bor ekan. O'tishingiz mayli kerak emas. 200 ming so'm so'radim, 150 ming so'm xarajatimga 50 ming so'm yoki aldirib chiqib qoladi. Bor bir. Bor bir. Aka, oling. Yo'q, o'tolmasangiz kerak emas. Nechinchi bolasi uning? O'tolmasangiz kerak emas. Ikkinchi bolasi ekan. Bolasi O'tmasangiz kerak emas aka. Novosimi? Rozimisiz? Suti yo'q ha? Ya bo'g'ozmi? Rozi bo'lib bering. Nechi Kerak emas so'rayapti? aka. 100 ming kamiga ham olmayman. Odatim shunaqa men. Men shuncha yurib keldim aka, mard bo'lib soting. Yo'q, 500 yurib kelibsiz, maqbul, soting. Yo'q. Voy, 200 so'm o'tmaysiz ikkalasiz, akajon. Qancha deysizlar? Yo'q, ey, aka, nimasi bor? Hamma molni, aka, bir xil molni, aka. O'tadigan mol, o'tmaydigan mol degan narsa yo'q bozorda, aka. Yo'q, nima farqi bor, aka? Nechinchi bo'lar ekan, aka? 13 200 000 so'm kiradi. Beshinchi mi, oltinchi bo'ladi ekan. Suti qancha, aka? Yo'q, a? Ha, 10 litr sut bo'ladi.